Tong saharda tormaqdı, titib turib esnadim. Yıldızning yıldızlığın yana bir bor esladim. Oqqina olmay ekan, nazaring solmay ekan. Yıldızga tosh otishda qatardan qolmay ekan. Biz tormaqda har bola desak bizga yarashar. Faqat yıldız gapirsa bo'ji bo'lib qarashar. Qornimiz og'risa ham biz gapirsak bo'ladi. Faqat yıldız gapirsa gapqa qolib o'yladi. Eshitib qo'shig'ini qarg'abgina qo'yamiz jo'g'olgan mushugini. Yoshligimda yıldızning jonganini ko'rganman. Millionlarning xushini og'anini ko'rganman. Stadionga muxlislar to'lganini ko'rganman. Qo'shiqlari bir dona bo'lganini ko'rganman. Erkin sig'ib bizlarga gapirgisi kelib qolsa, bir joydan boshlig'i bo'g'ib olamiz rosa. Ana, yana chiqibdi. Tezroq qana kelib qoling. Hammasiga shu aybdir. Issig'ida deb qoling. Qilayotgan ishlarni aytib qoling betiga. Ta'limda ham shu urg'an mushugining ketiga. Bizdan so'ramay chetdan qarzlarda ham og'an shu. Tug'andi ham o'pirib, oynaltirib sog'an shu. Uylarda ham so'ramay traktor bilan surgan shu. Shamolga tomi uchkich uylarda ham qurgan shu. Jarimalarning har xil turini ham topgan shu. O'g'il qizni jilatib chegarani jopgan shu. Shuncha peslik jetmayin yana uni kamiga mizrabdi ham urgan shu inasining damida. Ilojini qilalsam oldiga borarim bor. Muhim gapni aytishga o'ylagan qararim bor. Yıldızxon deyman, bizning asablar charchab ketgan. Birovga atalgan tosh ko'pincha senga tekkan. Ayni xalqning otchig'i pishganida chiqasan. Ayni tormoq qizig'anda kallangni kelib tig'asan. Chunki senga gapirsak, sen bizarni turtmaysan. Hech bo'lmasa xaltaga boshimizni tiqmaysan. Sen haqingda har narsa qo'rqmayin aytalamiz. Qo'shiqchilar hokimmas, har bir gapi hukmmas. Seni jomon desak ham bizni jomon demaysan. Gapirganni qidirib yurtalibda kelmaysan. Haqorat qilganni ham jarimaga tortmaysan. Gapning izin qo'shqa o'z ishingdan ortmaysan. Yerinmasdan oyda bir maqollardan deb turgan. Seni jerkish xavfsizroq elga ko'mak qilib turgan. Jazovamiz qo'zasa elim uzr deb turgan. Artistlarga qo'rqmayin toshlarni otalamiz. Faqat sen gapirganda bo'riga o'ynalamiz. Faqat senga qarshi bo'lib kuch bo'lib birlashamiz. Seni bilan qo'rqmayin surishib tillashamiz. Nohaqlikning alamin seni so'g'ib olyapmiz. Gapirib tur gapinga o'ralashib qolyapmiz. Ay zo'rdan otini aytib gapirishga jur'at yo'q. Rostgo'ylarning postiga layk bosishga jur'at yo'q. Shuning uchun oynalay bizlarni ham o'ylag'in. Bir nimalar deb turgan bizni tashab qo'ymag'in. Mayli yıldız durana, mushkullaring chechilsin. Yaqin olib sinladim, menginani kechirgin. Pishak jo'g'olgan bo'lsa tirnetimni o'chirdim. Mana qomab eshikni izlab ketdim mushukni. Sen chalg'imay bu ishga aytay bergin qo'shiqni. Pensa olsam kelasi oy Andijonga boraman. Andijonning hokimidan ko'ngil so'rab kelaman. Xursand kunning ertasiga dilxiralik bo'ldimi? Uydagilar tormoq titib, el fikrini ko'rdimi? Men ham ko'rdim videoni. Qatti oras qilmadim. Xarajatim hisoblamay, men otamni esladim. Bolalikda chovib jirg'an hovlimizni qo'msadim. Rahmatli otam sizda 50-50 olaydi. Ta'sir qilsa ichgani mehribon bo'lib qolaydi. Ay, siz qilgan ul xarajat chet elning villasi emas. Bir qiz chetga olib qochgan o'zbekning tillasi emas. Ko'p siqilmang videoni pashsha ko'rib qolar deb. Keyin so'g'ib majlisda mansabini olar deb. Samiy glavniy xodanglab virus kelib qolmasin. Alloh taolo bemavrid omonatini olmasin. Mayli, ozroq bo'xtirsin g'iybatlari jentraning. Zirikkanlar tarqatsin videolarni tentratib. Ey, hokimning qizi bo'lmay, jentra mingan son mingta. Siz hokimsiz, aynalay, sizning aybingiz bitta. Qancha quvonsangiz ham sizga ichish mumkin emas. Mehringiz jo'shqan bilan bola quchish mumkin emas. Shuning uchun sizga qarab toshlar otqim kelmadi. Maşın qimmat 4 kattami menga ilham bermadi. Kayfiyatlar bugun qanday? Mayli, aytmang, bilaman. Ey, kelasi yil men ham shunday tug'ilgan kun qilaman. Katta tortim bo'lgan bilan ota enam kelmaydi.
Bor qizingni tabrikla deb Alloh javob bermaydi. Sizga qarab bitta fikr keldi mening kallamga. Hokim buva nasib sizni chaqiraman oyamga. Keling, xursand bo'lar edim, yerga qo'ymay so'zimdi. Ha, nima bo'pti, tabriklaysiz cho'lding mama qizini. Nima bo'pti, moshim bering. Malikajon hayda deb. Moshinada oynalib jur kamchiliklar qayda deb. Bog'cha sherdi aytganingda borganlardan qo'rqmagin. Faqatgina vataningni obro'sini to'xmagin. Boyta bergin sheringni deb. Qo'rqma urg'ich iringdan deb. Shul bog'chaning sherida tilimni tiyilmadim. Salgina kinab qo'ydim chiroyli kiyovlarni. Bo'lmasa og'am meni o'zi izlab kelaydi. Tanqidni zo'r qilding deb ko'bilt mo'bilt beraydi. Pulga maşın olay desem, kapçığımda pulum yok. Egzek tuğup olay desem, karıp kaldım, kurbum yok. Maşım minsem zor bulaydı. Vaksaklanıp yürüdüm. Üyün küygür ana uçal hassa bilen ırıdı. Münisaniyem apken, bizge kela kiyinca. Çöldeyem koşu gaitsin, lebeni kılıp gınca. Hepi böz de deyip qasın, malikamaya uylgınca. O'zimizdan hokimlarni aytgan bilan kelmaydi. Cho'lda mashin zavodi yo'q. Mashin aniq bermaydi. Temboli kampirdi deb yana qizim demaydi. Bizga kelgan hokim bova hali chipi qimadi. Kun uzukun el ichida. Yildi tinglab tinmadi. Ko'mak qilib kelyapti. Kamchiliklarga qarab Jo'llarni ham sozlayapti, g'adir budirdi jomab. Nazoratga og'amish qiynalganlarni sanab. Ey mayli uni ko'p maqtamay, bizda mashin zavod yo'q. Paxtakor deb gap orttirmay, litr moyga hojat yo'q. Siz ham endi hovlida emas, bayram qiling xonada. Eng quvonchli kun bo'lsa ham tortni kesing panada. Mayli endi haqim bo'va, shitib bayram qilib turing. Faiz bağda gap tugasa, az sizdin temayam gürün. Ovozimni chiqaray. Assalomu alaykum. Ta'til tugab, tajang chaqat ishga chiqdi tinovkin. Bir oy bo'ldi og'zimga talqin solib yuruvdim. Dunyoda nima gaplar Facebookdan ko'ruvdim. Gapga aralashmayin, sim o'qib yuruvdim. O'qib ko'rsam, olamda o'zgarishlar ko'p ekan. Bir xillarda fikr yo'q, qo'llarida cho'p ekan. Kasallik jo'g'atishlari bizga saboq bo'lmapti. El haqini jitqichlar hali beri to'ymapti. Hamma o'rganib qopti talantaraj qilishga. Hujjatini to'g'rilab, el bo'yniga ilishga. Talashyapti kattadan kichigacha tortib, vijdongacha olib ketgan axloq mashinga ortib. Bir xillar jon qayg'ida, bir xillar non qayg'ida, bir xillar janjal qilib, boshqa poshsha saylashar. Ey o'ris og'aynilarning og'aynisi bor ekan. Oti sal boshqacharoq, laqabi Batka degan. Shu yerda bitta momo poshsha bo'layin debdi. Yelim uchun tug'ildim, xizmat qilayin debdi. Shu cholning moyiga botgan murtin jo'layin debdi. Shuytib sho'rlib bovaning jog'asidan olibdi. Lekin kuchlar teng emas, ahvoli tang qolibdi. Ha, keyin qochib ketibdi, qayoqqadir chetlaga, juda ham uzoq emas, shunday g'ana Litvaga. Ey bu xotin shudan qizitib tashlab ketdi. Bir chiroyli shaharda janjalni boshlab ketdi. Ey o'z momalarga taqtalashib nima bor? Kir piringni jo'g'unda urchiq yir xomir qor. Kallan ishlay bermasa mana mendan o'rnak ol. Ko'chada shoh virus bor, innamayin uyda qol. Qattiq xafa bo'lsam ham hech jamoaga qilmayman. Erta saylov bo'lsa ham poshsha bo'lay demayman. Chunki poshsha bo'lsam ham cholim uchun yesim kam. Har gapida aytadi, sen ayol cholim odam. Ochchig'i chiqqanida so'g'ib uray beradi. Ey jurtni boshqaray desam ovqat so'ray beradi. Halakat bosib men ham qochay desam uzoqqa qochishim o'xshab qolar maqoldagi buzoqqa. Kuchim sira teng kelmas siyosatning kuchiga. Shashdimni ilib qo'ydim qalpog'imning uchiga. Xoh gapir, xoh gapirma. Kimlar gapni oladi? Ishim-ku hal bo'lmaydi, bir qo'rqqanim qoladi.